Assalomu alaykum aziz obunachilar. Obunachilar, bugungi hovlimiz Toshkent viloyati Yuqori Chirchiq tumani Bolta mahallasidan 5 sotixlik hovli sotuvga chiqdi. Dalani yonida. Bu joylarimiz Yangi Toshkent hududiga o'tish arafasida. Asosiy yo'lga, trassaga 500 metr tiriladi. Fasadimiz 12,5 ga 40 bo'lyapti. Bu yerda hozir bir xona hamma sharoit bilan yangidan uy qurib qo'ygan. Kelib yashashga sharoit bor. Sanuzul hammasi ishlab turibdi. Bu yoqdan joyimiz to'g'ri burchakli. Bu yoqdan 3 xonaga mo'ljal qilib katta uy solib qo'ygan. 3 xona oshxonasi alohida, sanuzul va kattagina hol qilingan. 3 ta xona отдельно bo'lib tushindi. Mana orqasida chegaralarni o'sha fundament qilib ko'tarib qo'ygan. Fundament ham juda baquvvat qurilgan ekan. Bu joyimizga egalari har bir sotiga 15 ming dollardan narx qo'yishgan. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqinglar, yana batafsil tushuntiriladi.